Assalomu alaykum do'stlar. Men kinomanman va bu Parij zombilar shahri filmi. Dangir-dungir ziyofatdan so'ng uyg'ongan erkak undan boshqa barcha bakamiya zombiga aylanganligini ko'rdi. Sem isimli yigit sobiq sevgilisi uyushtirgan ziyofatga keladi. U yayrab kulish uchun emas, aksincha, eski kasetalarni olib ketgani kelgandi. Mehmonlar bilan band bo'lgan qiz undan kutib turishini so'raydi. Bir qancha vaqt yolg'iz qolgan Sem o'zini bu yerda ortiqchaday his qiladi. Kutish joniga tekkan yigit qizning oldiga borib, narsalari qayerdaligini so'rab, ularni o'zi olib ketishini aytadi. U yigitni xonaga jo'natib, ketib qolmasdan uni kutishini so'raydi. Bir talay alqashlar oldidan o'tgan Sem xonaga kirib, tinchgina narsalarni izlash uchun eshikni qulflab qo'yadi. U nihoyat narsalarni topganida to'satdan burnidan qon buloq bo'lishni boshlaydi va biroz dam olish uchun o'tirib oladi. Yigit uxlab qoladi va shu onda eshik ortidan ursur to'polon va qichqiriq ovozlari eshitila boshlaydi. Ammo u hech nimani eshitmasdi. Tongda uyg'ongan Sem narsalarini olib ketmoqchi bo'ladi, biroq eshikni ochgach, yon atrof ag'dar to'ntar bo'lganligini ko'rib, duxiga o'tiradi. Himoyalanish uchun qo'liga nimadir ololgan Sem kvartiraning chiqish eshigi oldiga keladi va kechagi ziyofatda bo'lgan barcha, shu jumladan uning sobiq sevgilisi ham bakamiya zombiga aylanganligini ko'radi. Ular unga tashlanmoqchi bo'lishganda Sem tezda eshikni yopadi. Derazadan qaragach, hamma yoqda shu ahvol ekanligini ko'radi. Ko'pchilik zombiga aylangandi. Aylanmaganlarni esa quvib yetib enasini ko'rsatishadi. Sem ko'rgan narsalardan vahuyi. Biroz o'ziga kelgan yigit mehmonlardan qolgan narsalarni ko'zdan kechiradi va ularning telefonlarini topadi. Ularni yoqqan Sem telefon egalarining yordam so'rab yaqinlarga jo'natgan ovozli xabarlarni eshitib chiqadi. Koridordagi ovozlar tinchigach, Sem kvartiradan chiqib tomga yo'l oladi, biroq u yerda ham hech qanday tirik jon ko'rinmasdi. Yolg'iz qolganligini tushungan Sem tirik qolish uchun barcha ishni qilishga qaror qiladi va xonani zararlangan qon dog'lardan tozalashni boshlaydi. Shu damda pastki kvartiradan chiqayotgan g'alati shovqinlarni eshitib qoladi. Natijada poldan chiqqan ok uning ketidan pop chiqazib yuboradi. Uzr, negadir shuni aytmasam o'xshamasdi. Davom etamiz. Pastga qaragan Sem qo'shnisi o'z joniga qasd qilganligini ko'radi. Qo'liga temir uskuna olgan Sem u bilan polni teshishni boshlaydi va o'zi sig'guday teshik ochib, onadan tug'ilganday pastga tushadi. Qariyaning ustini yopib qo'ygan erkak qariya oldin xotinini otib o'ldirganligini ko'radi. Sababi u ham bakamiyaga aylangandi. Oshxonaga kirgan Sem ovqat izlashni boshlaydi. Bundan so'ng qariyaning qurolini olib, barcha o'q-dorilarni ham shipshidon qiladi. Koridorda hech kim yo'qligini ko'rgach, tashqariga chiqib, pastga tusha boshlaydi va yo'lida uchragan eshiklarni yopib chiqadi. Chiqish eshigi oldiga kelganida tashqarida turgan zombilarni ko'rgach, ular mehmonga kelmaslardan oldin eshikni qulflab qo'yadi. Bundan so'ng qorovul xonasiga kirib, barcha xonalar kalitlarini oladi, biroq derazadan zombilar kirayotganligini sezmaydi. Yengil tamaddidan so'ng mini apokalipsisda kerak bo'ladigan barcha jihozlarni yig'ib, xonalarni ko'zdan kechirishga otlanadi. U kirgan birinchi kvartirasida butun boshli zombilar oilasini uchratadi. Hayot uchun kechgan kurashda Sem bir amallab tirik qoladi. Tashqariga chiqqan yigit u yerga qayta kirmaslik uchun eshikda belgi qoldiradi. Bundan so'ng qolgan kvartiralarni ko'zdan kechiradi va uning baxtiga ular bo'mbo'sh edi. U topgan barcha ovqatlarni olib ketadi. Kasbi musiqachi bo'lgan Sem eski player va kasetalarni ham jon deb o'ziniki qiladi va kamiga mana senga deganday dumbarataq barabanni ham topadi. Kvartiralarni aylanib chiqqan Sem ortiga qaytadi, biroq kutilmaganda lift ishga tushadi. Uning ichida esa bakamiya bor edi. U o'zini agressiv tutmaganligi sabab Sem uni o'ldirmaydi va qochib keta olmasligi uchun uni lift ichiga qamab qo'yadi. Tungi tamaddi vaqtida o'zining eski qo'shiqlarini tinglab o'tirgan Sem shirin xotiralarga sho'ng'iydi. Toyni zombilarni tomosha qilish bilan boshlagan Sem zaxira oziq-ovqatlarini me'yor bilan taqsimlab, hisob-kitoblarni yozib chiqadi. Kun sanash uchun esa derazalarni loy bilan chaplab chiqadi. Bundan so'ng dumbir-dumbiriga o'tirib, biroz chalg'ish uchun konsert qo'yib beradi. Bakamiyalar esa balandroq qil, eshitilmayapti deganday deraza tagida o'chertga turib olishadi. Oradan bir necha kun o'tdi. Sem nima bilan o'zini chalg'itishga harakat qiladi. Derazaga chizib kun sanar, ovqat tayyorlar, ba'zida bo'shab qolgan shaharni tomosha qilish uchun tomga chiqardi. Kvartiralardan biridan topgan pingbol yordamida zambaklarga o'q uzib, nishonga tekkanlarni suratlarga chizish bilan belgilab borardi. U yana turli xil buyumlarning ovozlarini yozib, ulardan yaxlit musiqa ham yasardi. Kunlardan birida kvartira cho'chqaxonaday sasib ketganligini sezadi va pastdagi kvartiraga qaragach, u yerdagi jasadlar chirayotganliklarini ko'radi. U jasadlarni balkonga olib chiqadi, biroq ularni xuddi axlatday tashlab yubora olmaydi. Buning o'rniga ularni qopga solib to'shaklarda qoldiradi.
Kech tushgach endi uxlayman deganida g'alati shovqinni eshitadi va ney ko'z bilan qarasinki, zambaklar uni yeyishga kelganliklarini ko'radi. Sem og'riqdan dot solardi, biroq ko'zini ochganida sem bu shunchaki tush bo'lganligini ko'radi. Ertasi kuni sem kundalik ishlari orasiga jismoniy tarbiya darsligini ham qo'shadi. Lift oldida to'xtagan yigit zombining qo'lidan siqib qo'yadi va uni Alfred deb ataydi. Bir qancha vaqtdan so'ng nihoyat yomg'ir yog'di. Bir talay idishlar bilan suvni g'amlagan yigit nihoyat cho'milib oladi. Bundan so'ng lift oldiga o'tirib, cho'kintirgan otaning sigasidan bir tortib, Alfred bilan suhbat quradi. U oilasiga nima bo'lganligidan bexabar ekanligi va bu dahshat ekanligini aytadi. Bundan so'ng pingbol quroli bilan deraza oldiga kelgan sem ko'chada pishak yurganligini ko'rib hayratga tushadi. U pastga tushib dom eshigini ochadi va yon atrofda shirak miyalar yo'qligini ko'rgach, konserva bankasini ochib, mushukni chaqirishni boshlaydi. Ovqat hidini sezgan junbosh esa sekin Semning oldiga yaqinlashadi, biroq kutilmaganda shovqin uni qo'rqitib yuboradi. Pishakdan xavotirlangan Sem qurolini qoldirib, uni izlashga tushadi. U mashinalar ortida yashirinsa ham zombilar uni baribir ko'rib qolishadi. Tezda mashinaga kirib olgan yigit bezbet baqa miyalarni haydashni boshlaydi, biroq ikkinchi zombi ham yetib kelgach, bir amallab orqa eshikdan quyon qilgan Sem menga qo'yib uyga qochadi. Va eng so'nggi damda qutulib qolishga ulguradi. Kvartirasiga kirib derazadan qaragan sen boyagi pishak zombilar yonida yallo qilib yurganligini ko'radi va seni deb o'lib ketay dedim-a, tvar deya uni otib tashlaydi. Ortiga qaragach oyog'idan qon oqayotganligini ko'radi. Ha, boyagi jang jarohatlarsiz kechmagan ekan. Tezda yarasini tozalagan sem qo'lida qurol bilan ko'zgu oldiga o'tiradi. Baqa miyalik alomatlari yo'q, biroq u zararlanmaganligiga unchalik ishonmaydi. Shu sabab zombiga aylanib ulgurmasdan oldin o'zini o'ldirish uchun qurolini jag'ining tagiga joylashtiradi. Shu pozada soatlab o'tirgan sem uxlab qoladi va sirpanib ketgan qurol bangillab ketadi. Xayriyatki, o'q semga tegmaydi va uyg'ongach hali ham odam ekanligini ko'rgach, bundan juda xursand bo'ladi. Biroz vaqtlardan so'ng o'simliklarni parvarishlayotgan sem qandaydir shovqinni eshitib, bu kim deya qichqira boshlaydi, biroq javob ola olmaydi. Derazadan qaragan yigit to'g'risidagi binoda odam borligini ko'radi, biroq buning zombi yoki yo'qligini bila olmaydi. U yaxshilab nazar solish uchun tomga chiqadi, ammo u yerda hech qanday hayot alomatlari yo'q edi. Bu orada havo sovib ketdi. Yostiqlardan issiq o'rin yasagan sem yuvinish uchun issiq suv qilgani olov yoqadi. Kunlar o'tgach, sem unda ovqat kam qolganligidan xavotirlana boshlaydi. Shu sabab sumkasini olib, ovqat izlab ko'chaga chiqadi. Biroq bu shunchaki uning xayollarida bo'lgandi. U qancha urinmasin, tashqariga chiqishga duh qila olmagandi. Yolg'izlikdan tomi ketishni boshlagan sem alkogolga rujuq qo'yadi va liftdagi do'stiga anchadan beri boshqa zombilarni ko'rmaganligini va endi ular yolg'iz qolganliklarini aytadi. Panjara ortidagi zambaq esa uning zerikarli ma'ruzasini eshitishni istamasdi. Yolg'izlik joniga tekkan sem dumbir taklarni chalishni boshlaydi va zombilar konsertga biletsiz yugurib kelib, deraza tagida yig'ilishadi. Sem esa tomoshabinlarni xafa qilmasdan konsertini davom ettiradi. Bundan so'ng mastligida aytgan gaplari uchun Alfreddan uzr so'raydi. Tunda shovqindan uyg'onib ketgan sem ikkilanmasdan eshikka o'q uzadi. Biroq o'q teshigidan qaragan yigit zombini emas, oddiy qizni otib qo'yganligini ko'radi. Sem uni ichkariga olib kirib, yarasini davolashni boshlaydi. Xonadan chiqqach, u yerda boyagi qizning sumkasi borligini ko'radi. Unda esa qon va ilgak bor edi. Ertasi kuni sem hayotdan xafa bo'lib o'tirganida ingrash ovozini eshitadi va kechagi qiz tirik qolganligini ko'radi. U qizni kaptar sho'rva bilan mehmon qiladi va u bilan yaqinroq tanishib oladi. Uning ismi Sara va u ilgak yordamida binodan binoga sakrab o'tib tirik qolganligini aytadi. U kvartiralarda yashirinib olgan bir qancha odamlarni ko'rgandi, biroq ulardan ko'pchiligi aqldan ozgandi. Zombilar yuqoriga chiqa olmasdi, biroq qiz bir joyda bir haftadan ko'p qolmasdi. Sem bu yer xavfsiz ekanligini aytadi, ammo Sara shunda ham yot bo'lish kerakligini, kechagi otishma ovozi zombilarning e'tiborini tortganligini va tez orada bino eshigini buzib kirishlari mumkinligini aytadi. Bir qancha vaqtdan keyin sem binolarni aylanib kelgani chiqadi va Sara ham u bilan birga boradi. U qamalgan Alfredni ko'rib qo'rqib ketadi, biroq sem bu uning beozor qo'shnisi ekanligini aytadi. Kunlar shu yo'sinda o'ta boshladi. Kunduzi musiqa bilan ovunishar, tunda esa Alfred bilan uzundan uzoq suhbat qurishardi. Shunday kunlardan birida oziq-ovqat nihoyat tugaydi va sem xavfli ishga qo'l urishga majbur bo'ladi. U belgi qo'yilgan eshik oldiga kelib, undan teshik ochadi va ichkaridagi barcha zombilarni otib tashlaydi. Bundan so'ng bemalolgina ichkariga kirib topgan barcha oziq-ovqatni olib ketadi. Keyin esa kvartirasiga qaytadi, biroq u yerda Sara yo'q edi. Yon atrofni qaragach, u tomda yurganligini ko'radi. U bu yerdan tezroq ketish yo'lini izlayotgan edi. U to'g'ridagi binoga sakrab o'tishni mo'ljallayotgan edi. Biroq sen buning juda xavfli ekanligini aytadi. Sara esa agar bu yerda qoladigan bo'lishsa, yoki aqldan ozib o'zlarini o'ldirishar, yoki zombilarning
tushligiga aylanishlarini aytadi. Sara jahl bilan xonasiga kirib ketadi, biroq Semning chaqiriqlariga javob bermaydi. Ichkariga kirgan Sem esa uni ko'rib nima bo'lganligini tushunadi. Sem uning yarasini davolagani bilan u baribir ham uyg'onmagan edi. U shunchaki yigitning xayollarida tirik bo'lgandi. Aslida o'qdan yaralanib o'lgan qizning ustini yopgan yigit u bilan vidolashadi. Bundan so'ng uning sumkasini titib, fotoapparatini topadi va undagi suratlarni ko'rishni boshlaydi. Unda qizning va oilasining suratlari bor edi, biroq ular orasida Semning ham surati chiqadi. Bu esa to'g'ridagi binodagi odam Sara bo'lganligini bildirardi. Aqldan ozayotganligini tushungan Sem ketishga qaror qiladi. Eski kasetalarni yoqib yuborgan yigit Saraning sumkasini olib, omon qolish uchun tomga chiqadi. Biroq Alfred haqida eslagach, uni ozod qilish uchun ortiga qaytadi. Alfred unga tashlanmasdan uning ortidan kelishni boshlaydi va Sem uni kvartiraga kirgizadi. Shu onda yonayotgan kasetalar sabab yong'in signalizatsiyasi ishga tushadi va zombilar nihoyat eshikni buzib kirib, Semni ta'qib qilishadi. U qo'lidan kelgancha ularni otib tashlaydi, biroq kuchi yetmasligini tushungan yigit qochishga qaror qiladi. Liftga kirib olgan yigit panjarani yopadi va muxlislarning unga talpingan qo'llaridan chiqib yuqoriga tirmashadi. Bir amallab tepaga chiqib olsa-da, fanatlari uni tinch qo'yishmaydi. Pastdagi kvartiraga kirgan yigit divan yordamida poldagi teshikdan yuqoridagi tutunga to'lgan kvartirasiga chiqib oladi. Yon atrof zombilarga to'la edi, biroq tutun sharofati bilan yigit ularning orasidan o'tib oladi. Bir amallab tomga chiqqan yigit Saraning ilgak yordamida qo'shni binoga o'tishga qaror qiladi. Uning ortidan zombilar ham yetib kelishadi va Sem zudlik bilan tomdan sakrab, to'g'ri bino devoriga kalla qo'yadi. Bir necha soniyadan so'ng o'ziga kelgan yigit qutulib qolganligidan xursand bo'ladi. So'nggi kuchi bilan yana tomga chiqib olgan yigit qandaydir shovqinlarni eshitadi va bu tirik qolgan boshqa odamlar ekanligini tushunadi. Ha, bu oxiri yetgan olamda u yolg'iz emasdi. Tamom.